buazid konstantinopolni tashlab amir temur tomon yo'l oldi katta jang boshlanishi kerak edi turklar qo'shini bursa shahrini yonida to'plandi u kichik osiyoda joylashgan edi o'tmishda usmoniylar sultonligini poytaxti edi amir temur bilan jangni boshlash uchun buazid bor kuchini to'pladi va yangi bosib olingan hududlardan rashkarlarni to'plashni boshladi turklar qo'shinida valaxlar serblar inonniklar mavjud edi tarixchilar boyazidni qo'shini nihoyatda ko'p qo bo'lganini aytmoqdalar va soni taxminan ikki yuz ellik ming bo'lgan lekin aslida yigirma besh mingdan ko'proq emas edi chunki sarhadlarda va o'zini davlatida ham vaziyat notinch edi va qo'shinni yo'lda nimadir bilan oziqlantirish kerak edi hamma kuchlarini to'plagan holda boazid anatoliyani ichiga kirdi uni niyati amir temurni tezroq jang bilan band qilish edi chunki anatoliyada amir temur o'z son jihatdan ustunligini ishlatib bilmasligini yaxshi tushunar edi amir temur sevasni egallagani bilindi keyingi shahar turklarnin yirik shahri ankara bo'lishi kerak edi sulton qo'shinlari yozni o'rtasida to'rt yuz kilometrli yo'ldan o'tib ankaraga keldi amir temur esa shaharga juda yaqinlashdi lekin boazidni otliq askarlari biron bir dushmanni ko'rishmadi va boazid amir temur unga janubdan zarba berishini o'ylab qoldi va amir temur hozir dengiz tomondaligini tushundi lekin janubga borganda ham amir temurni qo'shinlarini ko'rmadi faqatgina boazidni o'g'li bo'lgan sulaymonni bir nechta safarlardan keyin amir temur usmoniylarni qo'shinlardan uzib ketgani va ankara tomon tamam yo'l olgani namoyon bo'ldi usmoniylar yana ortga qaytishga majbur bo'ldilar chunki ankara shahri ularga juda zarur edi buazid ankara oziq ovqat bilan suv qoldirgani holatni yanada yomonlashtirdi amir temur bu yerda o'zlarini isodatlarini ko'rsatdilar chunki raqiblariga hali jang bermasdan qiyin ahvolga solib qo'ydilar chiroyli nayranglar ishlatib va izlarini yo'qotib o'ta chiroyli vaziyatga erishdilar usmoniylarni qo'shinlari ankara shahriga qaytdilar va shaharga amir temurdan oldin yetib bordilar lekin bundan hech narsa o'zgarmadi chunki turk qo'shinlari juda charchagan edi va dam olishlari kerak edi va ular och va chanqab qolishgan edi lekin ularni joylarini amir temur egallagan edi va ularda ikkita yo'l bor edi birinchisi amir temur bilan jang qilib bu yerlarni kuch bilan olish yoki amir temurga taslim bo'lib turon davlati tarkibiga kirish lekin buazid buni xohlamas edi va jangchilariga jangga tayyorgarlik ko'rishga buyruq berdi bu bir ming to'rt yuz ikkinchi yilni iyul oyida sodir bo'ldi